Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Peygamberimiz sallallahu alayhi wa sallamning tarixlari, hayotlarini gapirar ekanmiz azizlar. Avval aytib o'tganimizdek, uni har bir kunini, har bir daqiqasini sizlarga to'la yoritib berishlikka tilimiz ojiz. Uni to'la yozib berishlikka qalam ojiz. Uni to'la yoritib berishlikka dunyoni qog'ozlar yetmaydi. Lekin biz imkon qadar o'sha ichidan eng qisqalarini olib sizga ilova qilyapmizki, bir ozgina bo'lsa ham yana avvalida aytib o'tganimizdek muhabbatimiz ziyoda bo'lsa ajab emas. Demak, Rasulimiz alayhissalotu vassalam payg'ambarlik xizmatlarini boshlashliklari juda katta aziyat, qiyinchiliklar bilan boshlandi. O'zingiz shohidi bo'lganingizdek, yangi bo'layotgan musulmonlarga jabr-ostamlar, zulmlar shu qadar kuchaydiki, ba'zi zulmlarga insonning bolasi toqat qilolmaydigan darajada bo'ldi. Ayni paytda juda ham qiyin bir ahvolda qoldilar. Lekin payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamning sahobalari matonat bilan o'zlarini taqvoda, tavhidda, vahdoniyatda sobit qadam qilib ko'rsatdilar. Ana shu paytda avvalda aytib o'tganimizdek, ba'zi birlarga o'ta ortiqcha qiyinchilik, o'ta ortiqcha zulm bo'lib, hatto ularni hayoti o'lim darajasiga kelib qoldi. Mana shu paytda payg'ambarimiz alayhissalom ba'zi birlarini o'sha davrdagi Habashiston diyoriga ko'chib turishlikka, hijrat qilib turishlikka buyurdilar. O'sha mahalda Habashistonda Najoshiy degan nasroniy bir podshoh bo'lib, u insonparvar, insonlarga yaxshi bag'ri kenglik bilan muomala qilar edi. Ahli kitob, Injilga iymon keltirgan, Iso alayhissalomga iymon keltirgan bo'lganligi uchun payg'ambarimiz alayhissalom yaxshi niyatlar bilan o'zini o'ta qiynalayotgan ashoblaridan ba'zi birlarini o'sha Habashistonga Najoshiydan najot topib turishlik uchun yubordilar. Bu tarixda birinchi hijrat deyiladi. Tarixchilar, xususan Ibn Kasirni aytishiga qaraganda, o'sha birinchi marta hijrat qilganda ularning ichida 11 ta erkak va 4 ayol birgalikda hijrat qilgan. Qarangki, ularning ichida Hazrati Usmon radhiyallohu anhu bilan payg'ambarimiz alayhi salomning qizlari Ruqayya onamiz ham birga bo'lganlar va bular Habashistonga hijrat qilib ketdilar. Lekin kofirlarning zulmi to'xtamadi. Ammo Alloh musulmonlarga ham hidoyatni, rizqini kengaytira boshladi. Kofirlar oxiri to'planishib, o'ylanib qolishdi. Nima qilsak ekan? Azob berishligimiz ham bularga yordam bermayapti-ku. Musulmonlarning soni ortib boryapti. Buni oldini olmasak bo'lmaydi dedilarda, payg'ambarimiz alayhi salomning suyukli amakilari Abu Tolibni oldiga kirdilar. Abu Tolibni atrofida Quraysh raislari to'planib, maslahat berishdilar. Ey Abu Tolib, jiyaning Muhammad alayhi salomga aytgin, bu yo'lidan qaytsin. Agar xohlasa uni qabilamizga raisi qilaylik, butun xalqimizni podshohi qilaylik degan taklifni berdi. Agar dunyo xohlasa hammamiz birgalashib unga dunyo beraylik, nima desa qilaylik, ammo mana shu yo'ldan qaytsin dedilar. Bu gapdan Abu Tolib eshitib jiyanlari oldiga kirdi. Rasulimiz alayhissalotu vasallam o'tirardilar. Oldiga kirib bir oz sukut saqlagandan keyin, ey jiyani Muhammad dedilar sallallohu alayhi vasallam. Hozir Qurayshning raislari keptilar. Ular sizni bu yo'lingizdan qaytishlikka taklif berib, agar qaytsangiz sizga mana shu yurtni rahbarligi, raisligi, podshohligi beriladi, xohlasangiz dunyo beriladi deyapti dedilar. Bu gapni eshitar ekan payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamning taborrik ko'zlariga yosh keldi. Amakilariga qarab, amakijon dedilar, ularga ayting, agar ular mening bir qo'limga oyni, bir qo'limga quyoshni tutib qo'ygan taqdirda ham men o'zimni belgilab qo'ygan vazifamdan, payg'ambarlik vazifasidan yuz o'girmayman dedilar. Bu gapni eshitar ekan Abu Tolib chiqib Qurayshlarni raislariga, kofirlarga ushbu xabarni aytdi. Lekin Rasulimiz alayhissalotu vasallamning izdirobini ko'rgan Abu Tolib amakilari oldiga kirib, jiyanim dedilar, umrim boricha, hayotim boricha men siz tomon bo'laman, sizni himoyangizda bo'laman dedi. Sadoqat bilan turaman deb aytdi. Qarang, Rasulimiz alayhissalotu vasallam bundan mamnun bo'ldilar. Lekin ularni zulmlari kuchaya boshladi. Kunlardan bir kuni Abu Jahl payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamni ibodat qilayotganini ko'rib, hammani oldida shundoq yoqasiga osildilar. Yoqasiga osilib olib, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yiqitdilar, hatto urib hammani oldida payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamni nihoyatda behurmat qilishlikka harakat qildi. Aziyat yetkizdi. Bu holatdan payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamni amakilari Hamzani ayoli ko'rib turganida chidolmasdan uyga kirib yig'lab ketdi. Chunki Hamza radhiyallohu anhu da ayoli avvalroq musulmon bo'lgan edi. Ayni shu paytda Hamza radhiyallohu anhu ovdan qaytib kelib qoldi.
Hamza radıyallahu anhu kabilesi içinde cesur ve pahlavan, özü yolbars avcısı idi. Şunun için bütün kabiledekiler Hamza radıyallahu anhu'yu görgende korkup getirdiler. O pahlavanlığı, cesurluğu, batırlığı bilen nam çıkarken idi. Adamlarga kem koşular, kuprağ sahralarda yolbars avı bilen şükürlenerdi. Hamza radıyallahu anhu uyga kirganda ayolini yig'lab o'tirgan holatini ko'rdi. Hayron bo'lib Hamza radıyallahu anhu ayolidan so'radi. "Nega yig'layapsan? Nima bo'ldi?" dedi. Ayoli qarab, "Nega yig'lamayki? Bir yaxshi inson yetim bo'lib turibdi. Bir yaxshi inson xorlanyapti. Bir yaxshi inson kaltaklanyapti. Xuddi dunyoda hech kim yo'qdek," dedi. Hamza radıyallahu anhu, "Kim aytyapsan?" dedi. Shunda ayollari, "U sizning ukangiz Abdullohning o'g'li Muhammad alayhisalomda aytyapman. Uni Abu Jahl hammani oldida juda xorladi, mana shunday qildi," deb aytdi. Hamza radıyallahu anhu o'zining amakilik, qarindoshlik rahim shavqati jo'sh urib ketdi. Aslida Hamza radıyallahu anhu qattiq qo'l bo'lgan bilan nihoyatda siyli rahimni qilguvchi zot edi. Shuning uchun keyinchalik ham payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam Hamza radıyallahu anhu da mana shu xislatlarni ko'p gapirardilar. Hamza radıyallahu anhu shundoq qaytdilarda otga minib Abu Jahlni izlab ketdi. Abu Jahl tog'ni tepasiga chiqib olib, o'zini birodar hamtovoqlari bilan o'tirgan edi. Uni chopib kelayotganini ko'rdida qarab turib, "Allohga qasamki, Hamzani avzoyi buzuq," dedi. Qo'rqib ketdi va oldidagilarga, "Hozir mana oldimga kelib biror gap gapirsiz, sizlar aralashmanglar," dedi. "Toki sizlar aralashsangiz, jahl qilib u ham dinga o'tib ketmasin yana," deb qo'rqdi. Hazrat Hamza radıyallahu anhu keldi-da to'g'ri Abu Jahlning oldiga kelib turib, hech narsa gapirmasdan qo'lidagi kamoni bilan uni yuziga urib, yuzini yorib yubordi va uni yoqasidan ushlab turib aytdiki, "Sen Muhammadimni hech kim yo'q deb o'yladingmi?" dedilar. "Senga kim ruxsat berdi mani jiyarimni xorlashlikka? Sen kimsan o'zi?" dedi. Va u yerda turganlarga hammasiga qarab aytdiki, "U meni jiyanim bo'ladi. Agar kim unga qarshi chiqadigan bo'lsa, hayotdan joni to'ygan bo'lsa qarshi chiqsin," dedi. Hammalarini ta'zirini berib Hamza radıyallahu anhu qaytib ketdi. Ular biror narsa deya olmadi. Qaytib borganlarida Ka'batullohda payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam bir chekada mayus o'tirardilar. Hamza radıyallahu anhu sekin jiyanlarining oldiga keldi. "Nima bo'ldi, jiyan?" dedilar. "Hech narsa," dedilar payg'ambarimiz alayhisolam. "Hech kim yo'q, insondek g'arib bo'lib turgan insondan nima ham so'rardingiz?" dedilar. "Xafa bo'lma, ey ukamning o'g'li," dedilar. "Sen nima qilganini eshitdim. Men Abu Jahlni hozir ta'zirini berdim. Mana shunday qildim," deb aytib berdi. Lekin payg'ambarimiz alayhisolam indamadilar. Shunda Hamza radıyallahu anhu, "Nega xursandmasan?" dedi. "Axir senga yomonlik qilganda men ta'zirini berdim. Nima qilsam xursand bo'lasan?" dedi. Shunda payg'ambarimiz alayhisolam, "Amakijon, agar iymon keltirsangiz xursand bo'laman," dedi. Shu zohati Hazrat Hamza radıyallahu anhuga Alloh hidoyat nasib qildi va jiyani oldida ashhadu alla ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammadan abduhu va rasuluhu deb iymon keltirdi. Payg'ambarimiz alayhisolam tabassum qilib kuldilar. Hamza radıyallahu anhuni islomni qabul qilishligi islom uchun, islom ummati uchun nihoyatda katta ahamiyatga ega bo'lgan voqea edi. Endi Hamzadek himoyatsiz bor bo'lgan zaif musulmonlarga hech kim tega olmas edi. Hazrati Hamza radıyallahu anhu ularga baralla aytdi: "Bemalol ibodatlaringizni qiling. Bemalol e'tiqodingizda turinglar. Agar kimki sizlarga azor beradigan bo'lsa, men ularni o'zim to'g'ri yo'lga solib qo'yaman," derdi. Hamza radıyallahu anhu xudo vajohatidan, uning kuchidan, uning pahlavonligidan qo'rqqan kofirlar asta-asta uzoqdan turib, xumrayishdan boshqa iloj topa olmadi.